Menga naqd pul bergani. Assalomu alaykum, aka. Siz aniq yangi mashina oldingiz, lekin propan yoki metan qo'ydirishga naqd pulingiz ishlatgani yoki naqd pulingiz kamligidan aziyat chekib turibsizmi? Biz sizga muqobil yechim qilib beramiz. Stag Bofast 200 blok управления miz va original injektorlarimiz, xohlovchilar uchun Turkiya reduktorlarimiz yoki итальянский reduktorlarimiz bilan metan, propan установка larni qilib berishimiz mumkin. Xo'p, aka, men propan qo'yganingizdan keyin qancha yuraman, qayerda uchaman deb o'ylanib yurmaysizda, datchigini qo'ydirib olasiz. Bu eng e'tiborli jihatlardan. Yana bir e'tiborli jihati, biz dokumentini xizmatiga qo'shmasdan o'z ichida qilib beramiz. Dokumentlari qonuniy va tartibga solingan holatda bo'ladi. Bizga xohlasangiz naqd, xohlasangiz falon narsa savdo orqali, xohlasangiz karta orqali, xohlagan to'lovingizni xohlagan ravishda qilishingiz mumkin. Biz to'lovlarni siz istagan usulda qabul qilamiz. Chatga nomerlarni yozib qo'yaman. Sherigimni ham nomerini yozib qo'yaman. Bemalol muloqot qilaverasizlar, telefon qilib. Chaqiramiz.